Ko'sma yolg'on dunyo, ketib olay, poyin tavof etib olay. To'xta, ey xalq, yetib olay. Qaniydi otam bo'lsa edi. Mingan otam. Otam yonimda bo'lsa edi. Kech topilmas. Otam jinni bo'lsa ham, nogiron bo'lsa ham, kolyaskaga o'tirsa ham, qaniydi otam? Otang hayotmi? Otangni borida qadrla. Otangni borida ulug'la. Otang o'tib ketgandan keyin foydasi yo'q. Koshona qurasanmi? Otangni haqqiga to'yxona qurasanmi? Otangni haqqiga dunyoni qurmaysanmi? Otangni borida qadrla. Qaniydi otam bo'lsa edi. Otam ko'rsalar hozir faxrlanardi. Otam ko'rib turibdilar, hammasini eshitib turibdilar. Lekin biza otani ko'rmaymiz. Otang haqqiga har kuni duo qil, birodar. Otang haqqiga har kuni Qur'on tilovat qilgin. Otasi o'tib ketganlarga jo'natib qo'yamiz. Manga o'xshagan yetimlarga. Yo'lim to'sma yolg'on dunyo, ketib olay, poyin tavof etib olay. To'xta, ey xalq, yetib olay. Qaniydi otam bo'lsa edi. Mingan otam. Otam yonimda bo'lsa edi. Kech topilmas. Otam jinni bo'lsa ham, nogiron bo'lsa ham, kolyaskaga o'tirsa ham, qaniydi otam? Otang hayotmi? Otangni borida qadrla. Otangni borida ulug'la. Otang o'tib ketgandan keyin foydasi yo'q. Koshona qurasanmi? Otangni haqqiga to'yxona qurasanmi? Otangni haqqiga dunyoni qurmaysanmi? Otangni borida qadrla. Qaniydi otam bo'lsa edi. Otam ko'rsalar hozir faxrlanardi. Otam ko'rib turibdilar, hammasini eshitib turibdilar. Lekin biza otani ko'rmaymiz. Otang haqqiga har kuni duo qil, birodar. Otang haqqiga har kuni Qur'on tilovat qilgin. Otasi o'tib ketganlarga jo'natib qo'yamiz. Manga o'xshagan yetimlarga.